Assalomu alaykum. Man Termiz shahrida Elita House дом laridan ikki xonali uyimiz sotuvda. 9 qavatli uyning 8-qavatida 15 kvadrat metrlik ikki xonali uyimizga keldik. Обзор qilamiz. Mana zali. Bu yerda bo'lgan ekan. Bu yerda ham bitta xonasi bor. Balkoni ham bor. Ikkita balkoni bor ekan. Ikkita balkoni bor. Bu yerda mana bitta xonasi. Санузел bir joyda ekan. Кухня mebellar qilingan. Ikkinchi balkoni. Qaytaraman, Termiz shahar. Oriental Yashil dunyo, to'g'risidagi Elita House дом i. 9 qavatli uyning 8-qavati, ikki xonalik, 65 kvadrat metrli. Bahosi 430 million deb baholandi. Konditsioner, шифоньер, Ariston, кухня mebellari qoladi. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 99 744 04 51.